ma'lumki o'zbekiston muqobil energetikani rivojlantirish uchun katta salohiyatga ega hudud sanaladi buni so'nggi yillarda yurtimizning ko'plab hududlarida tashkil qilinayotgan yangi fotoelektr stansiyalar va ularning samaradorligi misolida ham ko'rish mumkin umuman olganda energiya resurslaridan tejab foydalanish muqobil energiya manbalarining imkoniyatlarini ishga solish evaziga energiya taqchilligiga barham berish bugun har bir mamlakatning ustuvor vazifasiga aylangan respublikamizda ham so'nggi yillarda bu borada tizimli ishlar yo'lga qo'yilmoqdaki bu bilan energiya taqchilligini oldini olishga erishilmoqda ahamiyatli jihati shundaki bugungi kunda qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan nafaqat korxona va tashkilotlar tadbirkorlik subyektlari balki aholi ham o'z xonadonlarida samarali foydalanib kelmoqda shu bois ham aholi xonadonlarida quyosh panellarini o'rnatish tobora ommalashib bormoqda o'tgan yilda temir daftarda turadigan oilalarga o'n beshta quyosh panellari hamda o'nta suv isitish moslamalari quyosh orqali isitish moslamalarini o'rnatdik mana bu yilda 2023 ming yigirma uchinchi yilda bizlar e, to'qson beshta temir daftarda turgan oilalarga o'rnatmoqchimiz e, bundan tashqari qolgan e, xonadonlarga o'rnatib kamida bir yuz o'ttiz beshta oilaga o'sha ikki yuz yetmish kam bo'lmagan e, marrani belgilaganmiz bundan tashqari e, 3000 ming litr sig'imdagi gila kolektorlari o'rnatishni rejalashtirganmiz lekin biz e, bu rejamiz dastlabki reja bundan e, ziyodroq bajarish imkoniyatlariga egamiz hozirni o'zida mana e, targ'ibot tashvivot ishlarini olib borish natijasida hozir e, o'ttizga yaqin kreditlar e, berildi fuqarolarga e, bu kreditlarni afzalligi bir qismi subsidiya orqali fuqarolarga qaytib keladigan kreditlar e, fuqarolarga ham tushuntirish ishlari olib borilganda fuqarolar tushunishyaptiki qanchalik buni afzallik ekanligini ya'ni e, buni natijasida juda katta elektr energiyasi e, o'sha so, sarflanayotgan gaz miqdorlari kamayadi bulung'ur tumanining gulzor mahallasida istiqomat qiluvchi aziz xo'janov xorij davlatlarida ko'p bo'lgan shu bois ham muqobil energiya manbalari xususan quyosh panellarining imkoniyat va samaradorligini yaxshi biladi bugun davlatimiz tomonidan ushbu uskunalarni o'rnatish uchun berilayotgan imkoniyatlardan kelib chiqib u ham o'z xonadoniga quvvati 3 kilovat bo'lgan quyosh panellarini o'rnatdi ushbu panellar orqali ishlab chiqarilayotgan energiya xonadonning ehtiyojlarini to'la qoplab energiya barqarorligini ta'minlab kelmoqda oilamizga keyin mana shu atrof muhitga foydasi tegish uchun mana shu quyosh panellarini o'rnatdim mana shu uch kilovatli quyosh panelini o'rnatishdan oldin uch yuz sakson to'rt yuz kilovattga yaqin elektr energiyasi sarflar edik bunga qo'shimcha e, bir yuz o'n minggacha to'lovni amalga oshirar edim endi mana shu to'lovni amalga oshirmaslik bilan birgalikda mana shu quyosh panellari orqali bir ming yetti yuz sakson kilovattgacha elektr energiyasi bilan ta'minlab beryapti bu xonadonimdagi beshta xonadonni svetlari elektr energiyasi televizorlarni elektr energiyasi bilan ta'minlash bilan birgalikda oilamizning iqtisodiga ham ancha ijobiy foydasini beryapti shu bilan birgalikda mana shu elektr energiyasini ishlab chiqarayotgan ortiqcha qismini hozir davlatimiz kafolatli har uh, bir kilovatini ming so'mdan um, sotib olyapti bu orqali men mana shu quyosh panelini o'rnatishda olgan kreditni yopish bilan birgalikda qo'shimcha daromad olish imkoniyatiga ham ega bo'lyapman o'rnatgan quyosh paneli bir ming yetti yuz sakson kilovatt ishlab chiqarayotgan bo'lsa shuning uch yuz sakson uch yuz yetmish kilovattini oilam uh, uchun ishlatayotgan bo'lsam uning ortiqcha qismini davlatimizga sotib oilamizni byudjetiga ham foyda keltiryapti darvoqe aziz xo'janov tijorat bankidan imtiyozli kredit olib ushbu uskunalarni o'rnatgan edi xonadon sohibining aytishicha qayta tiklanuvchi energiyaning ortgan qismini sotadigan bo'lsa ham xonadonning energiya ehtiyojlari qoplanadi ham olingan kredit bemalol sotilgan energiya mablag'lari evaziga so'ndiriladi bu esa oila byudjetiga katta foyda keltirish tabiiy tashkilotlar bilan hamkorlikda shartnomalar imzolangandan keyin besh kun muddat ichida mana shu besh kunning ichida kelib turib to'rt soat ichida hamma to'liq montaj ishlarini amalga oshirib o'rnatib berishdi shartnomada bitta akkumulyator ko'rsatilgan edi lekin menga tavsiya qilishdi ustalar agar mana shu batareyasini juft holatda aylantirsangiz yana ham elektr energiyasini tungi holatda ham quvvati oshganligi uchun tungi holatda ham uzoq soatlar foydalanish imkoniyati yaratildi uyimizdagi barcha jihozlar zo'riqishsiz ishlash holatida tumanning mingchinor mahallasida <imedia> yashovchi asqar quliyev xonadoniga uch kilovatlik quyosh panellarini o'rnatgach doimiy energiya ta'minotiga ega bo'ldi bugun quyosh panellari xonadondagi barcha yoritish jihozlari televizor muzlatgichni kechayu kunduz energiya bilan ta'minlab kelmoqda hozir nafaqat o'zbekistonda butun dunyoda elektr energiya tanqisligi mavjudligini ko'rib bilib turibmiz har bir xonadonga quyosh panellari o'rnatilsa buni afzallik taraflari judayam ko'p ekan olingan ushbu quyosh panellaridan fuqarolar soliqdan ozod etilishi imtiyozlar berilishi va mana shu elektr energiyada uzilishlar bo'lganda mana shu o'rnatilgan quyosh panellari butun bir e, xonadonni yoriq obod qilishga e, olib keladi ikki yuz ellik to'rt yuz minggacha bir oyda e, elektr energiyasi iste'mol qilar edik to'lovlarni hisobga olsak bu o'zini besh yilga beradigan kreditlarni o'zini o'zi qoplashni men hozir o'zimcha hisob kitob qildim shunaqangi bir texnologiyasi bor ekan uni joyingizda o'tirib telefonga programmasi o'rnatilsa joyidan o'tirib boshqarish ham mumkin ekan ya'niki uyingizda bo'layotgan har kunlik iste'molni bilib olish uchun qay tartibda quyosh energiyasidan olayotgan nurlar tushayotgan to'planayotgan har bir parametrni o'zingiz nazorat qilib borishingiz mumkin ekan bulung'ur tumanida chindan ham bugun muqobil energiyadan foydalanish ko'lami ortib bormoqda o'zbekiston respublikasi prezidentining 2023 yil 16 fevraldagi 2023 yilda qayta tiklanuvchi energiya manbalarini va energiya tejovchi texnologiyalarni joriy etishni jadallashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi qarorida belgilangan vazifalarni amalga oshirish maqsadida tumanda joriy yil boshidan bugungi kungacha ijtimoiy soha obyektlariga 365 kilovatlik quyosh panellari hamda to'rt ming litr suv isitish uskunalari tadbirkorlik subyektlari bino va inshootlarning tom qismida esa 600 kilovatlik aholi xonadonlarida 729 kilovatlik quyosh panellari uskunalari o'rnatilishi ta'minlandi bundan tashqari 2023 yilning birinchi choragida 35 ta birinchi yarim yillikda esa 128 ta yil yakuniga qadar esa 807 ta yettita obyektlarda quyosh panellarini o'rnatish belgilangan sha ijtimoiy soha obyektlari hamda boshqaruv organlaridagi kamida yigirma to'rtta tashkilotga o'sha yetti yuz kilovattdan kam bo'lmagan miqdordagi hamda uch ming litr sig'imdagi gea kollektorlarni o'rnatishni o'zimizga reja qilib olganmiz mana bitta o'zimizni misol sifatida tuman hokimiyatiga o'rnatdik yigirma kilovatlik o'rnatdik hozirgi vaqtda buning afzallik tomoni o'sha E, energiyaning bir qismini tarmoqdan olayotgan bo'lsa bir qismi to'g'ridan to'g'ri tuğru quyosh energiyasidan olib beriladi bundan tashqari shanba yakshanba kunlari iste'mol bo'lmagan vaqti e, o'sha e, energiya to'liq tarmoqqa berilib keyinchalik hisob kitobda o'zaro hisob kitob qilinib o'sha to'lovdan ham iqtisod qilish imkoniyatimiz mavjud bundan tashqari tadbirkorlar bilan muloqotlar olib boryapmiz tumanimizda o'sha tiklanuvchi energiyani e, rivojlantirish maqsadida o'sha bir tashabbuskorimiz chiqib u kishi mana ispaniyaning nikami firmasi orqali o'sha yuz gektar maydonda bir yuz yigirma million dollarlik to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyasi evaziga o'sha yuz megavatlik energiya stansiyasini qurish tashabbusi bildirildi biz dastlabki kelishuvlarga erishdik taklif qildik o'sha yuz gektar yer maydonini ularga ma'qul bo'ldi mana yaqin kunlarda kelishi kutilyapti o'shani kelgandan keyin bizga qo'shimcha yuz megavatlik energiya stansiyasi qurilib bu uh, aholi uchun juda katta qulayliklar tug'diradi hamda o'sha ortiqcha şey energiya sarflaridan iqtisod qilinishiga erishiladi barcha rivojlangan davlatlar hozir sekin astalik bilan muqobil energiyadan foydalanish tizimiga o'tib boryapti mana shu rivojlangan davlatlarning tajribalarini qo'llagan holatda hurmatli prezidentimiz tomonidan aholiga juda yam yaxshi imkoniyatlar yaratib berilyapti mana shu quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha subsidiyalarning ajratilishi imkoniyatlarning yengillashtirilishi va o'rnatilgandan keyin ortiqcha kilovatlarning davlatning o'zi tomonidan qo'shimcha kilovatini ming so'mdan sotib olinishi bu mana shu fuqarolarimiz uchun yaratilayotgan juda judayam yaxshi imkoniyatlardan albatta bu muqobil energiyadan foydalanishning qulaylik e, tomonlari juda judayam ko'p o'rnatishlarini tavsiya qilaman sabablarini hozir yuqorida sanab o'tdim haqiqatdan ham iqtisodiy e, jihatdan ham ekologiyaga bo'lgan ta'siri jihatdan ham juda yam imkoniyatlari keng e'tirof etish kerakki yashil energetika tizimini joriy etish orqali energiya samaradorligini oshirish va qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan samarali foydalanishni kengaytirish maqsadida fuqarolar o'z uyiga muqobil energiya ishlab chiqaruvchi jihozlar o'rnatib energiya barqarorligiga erishayotganlar ulardan beminnat foydalanib kelishmoqda yana bir jihati shundaki ko'plab xonadonlar muqobil energiya bilan isitiladigan suv isitish uskunalarini o'rnatib ularni isitish uchun zarur bo'ladigan issiq suv bilan ta'minlanishda ham ushbu jihoz samarali foydalanishmoqda muqobil energiya manbalari iqtisodiy ekologik jihatdan yuqori samaradorlikka ega bo'lgan imkoniyat sanaladi buni teran anglab yetgan yurtdoshlarimiz davlatimiz tomonidan berilayotgan imkoniyat va imtiyozlardan unumli foydalanib qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanishmoqda bu bilan ular barqaror energiyaga ega bo'lishi bilan birga o'z oilasi iqtisodiyotiga ham qo'shimcha naf keltirishmoqda